Sezar salad bugungi menyumizda обязательно tatib ko'ramiz hamma narsani boshida bitta bitta. Xudo xohlasa. Endi katta komanda ishlaymiz. Hamma yoq hisob kitobli, ortiqcha isrofgarchilik bo'lmaydi o'sha. Hamma narsa o'z o'rnida olinadi-da. Hozir mana hamma yoq chiqdi-yu, orqada уже hech nima qolmadi. Hamma komandani olib keldik-da, Farhod. Yaxshida. Xudo xohlasa, Hozir bizda salatimiz bor. Salat. Ikki xil. Давай, G'ulom aka. Bolalarni tayyorlaylik. Kim qatga, nima, qanaqa. Ha, po'cha, anaqa po'cha, мусор lar bo'lsa, сразу olib. Asadbek zo'r bolada. Eng kichkina shogirdlarimizdan. Fergana banket zo'r. Yana banket zo'r. Ha, молодец. Ashurali, главный bugun ofitsiant tuz jamoasi va G'ulom akam.